O'sha tidim xonalarda o'tmish qoldi-da ularda. Qolib ketardik 10 ta bint bilan zonalarda. To'plangan o'tlarimiz doim ko'prikda talash bo'lardi yotganida mo'ylovli Viktor biri. O'tgan uzra uchardi samolyotlar hammasida. Kimlardir janjallashib ketar edi bir pasda. Orada qiz gapirsa, hamma muloyim bo'lardi. Kim chiroyli gapirsa ham, ona aybdor bo'lardi. Tan olish kerak, bu patrul hech kimga yoqmas edi. Menimcha, hamma bundan doim hatlab o'tar edi. Aytishim kerak, yashirmay, bu ayni haqiqat. Kimnidir sog'inganda hamma shunga kelar edi. Turib tushganda aytmasdan doim birinchi borardik. Sherik yiqilgan bo'lsa ham, doim lutfga shoshilardik. Esingdami, do'stim, Teslani olib qochganimiz? So'ng o'sha mashinada rasmlarga tushganimiz? Xayr endi, lahzalar, qadrli manzaralar. Hatto bir bora o'ylanmagandir o'zilar. Endi meni so'ramang, endi meni ezamang. Siz meni topolmaysiz endi o'sha orada.